kettik bizni kutar manzillar qarshi olar oqibat ishon mehrin aslo qizg'onmas ular ular senga menga qadrdon kutayapti fayzli qadrdon ko'rsuvni qadrlilari yana barchalarga xayrli kun bizni bu galgi manzilimiz qayerda deb o'ylaysizlar shaxsan bizaga bu hudud juda ham yaxshi tanish joy albatta tanish chunki biz hali ham Paxtachi tumanidamiz chunki mezbonlarimiz bizni qo'yib yuborishmadi uzoq masofadan kelganingiz uchun keling biz yana boshqa qishloqqa boramiz boshqa mahallalarni ko'rsatamiz deyishdi shuning uchun biz qolishga qaror qildik yana biz Paxtachidagi tasvirga tushirish ishlarini davom ettiryapmiz shuni aytib o'tmoqchiman ketdi Oybek aka bo'lmasa vaqtingiz bizda endi bir o'zbek maqoli borku o'xshatmasdan uchratmas deb ikkalamizni xarakterimiz bir-birimizga mos tushgan tibbiyot xodimlari farzand ko'rishda o'rtasida masofa bo'lishi kerak deganday 5 yosh 5 yosh hammasini farqi bor bunaqa shu sevgi deganlaringizga umuman berilmaslik kerak deydi keyin soxta do'stlardan chekinish kerakligini aytadi tezroq tanilishni xohlaysizmi yoki mana shu sohani ikkinchi kirini shu yo'l bilan o'rganish qiziqroq bo'lyaptimi bunaqa to'g'risini ayting zar beshikka quyosh gilandi shoshma deb oy tongga elandi tunu kunlar shunday ulandi oq hayoti yillar anhori qaytarmikan umr bahori xush hovuz degani mana shu ko'chani boshlanishida qatorasiga to'rtta hovuz bo'lgan ikkitasi bir joyda yana ikkitasi bir joyda shuning uchun qo'sh hovuz deb endi ota bobolarimizdan qolgan buni bobolarimizdan eshitganimiz ham ma'nosi shundan kelib chiqqan bo'lsa kerak degan bobolarimiz ham shu gapni aytgan chunki qo'sh hovuzlar bo'lgan qo'sh hovuz shundan kelib qolgan deb eshitdim shunday qilib Paxtachining qo'sh hovuz mahallasiga kelib tanishganlarimizdan biri Sayfiddin aka Mirzayev bo'ldi 70 yoshni qoralayotgan bu mezbonimiz pensiyaga chiqqunigacha temir yo'l sohasida faoliyat ko'rsatganini aytdi ishingizni sog'indingizmi ishdan ketgandan keyin ishimni sog'indim haqiqatdan ishdan ketgandan keyin baribir ham uyda u ishga to'g'ri kelmaydigan boshqa vaziyat bo'ladi u yerdagi intizom uyda boshqacha intizom bo'ladi baribir yangi mashg'ulot topish kerak sizni mashg'ulotingiz nima bo'ldi mana shu qishlog'imizda eski qabriston bor edi bir nechta keksa oqsoqollar bilan birga o'shani ta'mirlashiga bir salkam 2 yillar harakat qilib o'sha yerda ta'mirladik yaxshi ish bo'ldi bu lekin ishxonamni sog'inganim nima desam sizga shu oyda bo'lmasa ham 2 oyda bir borib kelaman keyin shu men bilan birga ishlashgan yigitlar birodarlar hammasi kelib ketishadi hozirgacha hol ahvol so'rashib telefon qilishadi yo kelishadi yo o'zim boraman shu ishlagan joyimni sog'inaman lekin mana shu qishloqda shu mahallada deylik sizni tengqurlaringiz imkon bo'lgan paytida uchrashib turadigan joy bormi qanaqa paytda yig'ilasizlar qayerda yig'ilishga odatlangansizlar to'g'ri bu yerda choyxona yoki o'tiradigan joylar yo'q shuning uchun bir birimizni uyimizga boramiz suhbatlashib 2 soat 3 soat ayrim paytda 4 soatgacha o'shalar bilan suhbatlashsangiz odam bir yengil tortganday bir bag'ringiz ochilib bu qancha oraliqda bo'ladi bir oyda 2-3 bo'ladi o'zingiz nechta farzand katta qildingiz 4 farzand katta qildim 2 o'g'il 2 qiz hammasi uyli joyli tinch edingiz xotirjamsiz ikkita nabira ham o'zim bilan birga nabiralar bilan yashayapsiz nabiralar yo'q men ular menikiga kelishadi ketishni xohlashmaydi keyin shu biz bilan birga qoladi siz qaysi farzandingiz bilan yashaysiz menmi o'zim alohida uyim bor alohida uyim bor demak nabiralar kelib turadi lekin ba'zida qolib ketishadi ular xabar olib turishadi albatta bu alohida yashashni o'zingiz tanladingizmi shu sizga qulay bo'ldimi yo'q o'zi uylari alohida uylarimiz bor edi umr yo'ldoshim bilan birga turamiz lekin zerikamizda telefon qilamiz yoki chaqirib olamizda nevaralar chaqirib olamiz o'zimiz nevaralar bilan davrada o'tirsangiz qanaqa qilib vaqtingizni o'tkazasiz nimalar haqida gaplashasiz
Nabereler bilen suhbatımız asosan ularda okuşlarına doğrusu buladı. İkilerse bir sınıfta okuyan için ikilerse alakta savol verem onu. Ya ki ikilerse bir de savol verem ama ikilerse kanı biledim şunu bilim onu. Okutuşlar doğrusu sorayım onu. Kayısı kanaka ders verirdi, kanaka düşünce verirdi. Üydeki işlerge yordam verirdi. Masan yerimiz var. İki nikahımız. Buna yordam verirdi, su kuyuşadı. Yanımızda yürüdü. Siz tabiatan kanakasız, ayoliz kanaka filat var bu içe. Şimdi bir Uzbek makalı var ki oşatmasından uçuratmasın. İkilerimizin karakterimiz birbirimizde mos çıkıyor. Rast neyse incikler mi var gene? İnciksiz. İnciksiz, ayoliz bu incirliğinizi beler. Beler. İncirlik kimiydi şunu düşün? Yemek kitası incirliği bu köyse, onda ağır bu köyde. Yok, doğru. Ayoliz, herhalde sizi filat varız bilgenler için hem kurtaradılar. Bitta karakterim var, şu buladigan narsa, buladigan iş oxiriga yetmasa, şu incirlik kılışım var. Bir narsani boshlagandagi oxiriga yetkazmasam, qo'ymayman bu narsani. Bo'lish kerak albatta. Ayolingizni qaysi tomoniga besh ketasiz? Yo'q. Xudoga shukr, shunday deysiz. Meni har bir chiqaradigan qarorimga to'g'ri ma'no berib, to'g'ri tushungani uchun yaxshi ko'raman. 77 yılda turmuş kurgandık, bana cancel, gittim, kildim degen geplerdi, bilgenimiz yok. Doğru buladı öyle de, cancel buladı, tartışış buladı. Bir gün, yarım gün arazlaştırış buladı, lakin ona kadar gepler bugün yok. Ben şunu şunum, uzun hayatımdan kursam bunu. Belki üç gün edim yadinde Paxtachi tumani hududidagi mana bu kenglikni Zangori tusidagi suvlarni ko'rib, Qadrdon loyihasining 1 yillik faoliyatini sarhisob qilish niyatida yosh sherigim Guseyn bilan fikrlashgim keldi. Biz nimalar haqida gaplashganimizni sal keyinroq bilib olasiz. Hozir esa ta'mirlash ishlari qizg'in davom etayotgan 3-chi maktabga kirib, mazkur maskanda 2 yildan buyon rahbarlik qilayotgan Dilshod Sattorov bilan tanishdik. O'quvchilaringiz o'sha institutga, universitetga kirishlarida natijalar qanaqa bo'ldi? Keyin o'sha natijalardan o'zingizni ko'nglingiz to'ldimi? Bu baribir sizni ertaga o'sha faoliyatingizga ta'sir bo'ladi. Ya, albatta. Endi natijalardan hech qachon ko'ngil to'lmaydi. Chunki hozir o'tgan yil 64 nafar 11 sinf o'quvchilari bitirgan bo'lsa, masalan, shuni hammasini oliy ta'lim yurtlariga kirishini xohlayman. Lekin unday bo'lmaydi. Endi taqqoslaydigan bo'lsam, masalan, maqtanishga tushunmaysiz, bu chunki meni yutug'im emas. Bu yerda faoliyat olib yotgan 64 nafar o'qituvchilarning mehnati, men endi 2 yil bo'ldi kelganimga. Birinchi yil kelganimda 27% o'quvchilar o'qishga kirgan edi. Hozir mana 2,5 yildan oshdi. Shu yilgi natijamiz 55% o'quvchilar oliy o'quvlarga kirdi. O'zimizda davlat oliy o'quvlar, xususiy emas. Buni asosan davlat tomonidan olib borilayotgan islohot o'quvchilarni oliy ta'lim yurtiga kirishlarga imkoniyat keng yaratildi. Bizlar davrimizda bitta yurtga topshiraylik. Kirsak kirdik, kirmasak yana bir yil vaqtimiz ketadi. Hozir bir vaqt o'zida 5ta yurtga topshirish imkoniyati bo'lyapti. Bunisiga bo'lmasa bunisiga kiryapti. Faqat ozgina harakat qilyapti. Natijalar endi agar yanada shu jamoamiz bilan ishlasak, ko'proq tirishsak, tirishqoqlik qilsak yanada ham yaxshi bo'lar. O'zingizni o'sha hamkasblaringiz orasida sizdan yosh kattaroqlar ham bordir. Yoki hammasi yoshmi sizdan? Yo, albatta yosh kattalar ko'p, ustozlarimiz ko'p. Ularga qanaqa muomala qilasiz? Yosh kattalarga. To'g'ri, to'g'ri. Juda endi rahbar sifatida endi hamma o'ylaydi, qattiq qo'l bo'lish kerak, joyi kelsa qattiqroq gapirish kerak. Bir madaniyat chegarasidan chiqishga to'g'ri kelayotgan vaziyatlar bo'ladi. Shu maktab direktori bo'lganim uchun jamoam men endi hozir qo'shtirnoq ochib aytsam, qattiq gapirish kerak bo'lgan insonlar, o'qituvchi, ziyoli insonlar bo'lgani uchun juda qiyin vaziyatlar ko'p bo'ladi. Lekin baribir bizga endi bunday
yarashmaydi. Bunday quyushqondan ko'p ko'ramiz, ishtamiz, har xil kasb egalarida har xil vaziyatlar bo'ladi. Lekin ustoz shogirdga gaplashishga harakat qilaman. O'quvchilarni telefon ishlatishiga fikringiz qanaqa? Telefon ishlatishiga fikrim ijobiy. To'g'risini aytsam, chunki bu zamon talabi. Bundan orqaga ketib bo'lmaydi. Telefon yo'q bo'lmaydi hech qachon. Faqat bitta narsa shu, endi nazorat qilib bo'lmayapti-da. Internetni nazorat qilib bo'lmaydi. Faqat shu. Ha, informatsiya yaxshi ham, yomon ham bir xil. Bitta shu tomoni o'ziga kerak bo'lmagan salbiy informatsiya olish imkoniyati borligi telefonda hozir men qoralashimga majbur. Bunda texnologiya jihatdan mana xohlagan ma'lumotni olish mumkinligi jihatdan juda yaxshi. Kerak. Bola zamon bilan ham nafas bo'lish kerak. Faqat maktabda uni taqlash kerak. Maktabga olib kelmaslik kerak. Uyda ota-onaning nazoratida bo'lish kerak. Masalan ilgari kutubxonalar bor edi-da. Eski kitoblar bor. Yangi ma'lumot yo'q. Shu eski kitobdan o'qish kerak. O'q chiqqaniga 20 yil bo'lgan. Undan beri u fan u ham o'zgardi-da endi u. Yangi ixtirolar bo'lgan. Qisqasi ota-ona nazorat qilish kerak. Bola foydalanishni bilish kerak baribir. Sizga nisbatan nohaqlik qilishdi. Siz nima yo'l tutasiz o'sha paytda? Indamay chetlab o'tib ketasizmi yoki o'shani oxirigacha yechimini topasizmi? Endi ikki kishi o'rtasida bo'lsa, nohaqlik bo'lsa, indamayman. Lekin butun jamoa ko'rib turib, men hozir indamay ketishim butun jamoani menga nisbatan fikr o'zgarishi bo'layotgan bo'lsa, haqiqatni ochib berishga harakat qilaman. Ikkimiz o'rtamizda bo'lsa, muammo yo'q. Siz nohaqlik qilyapsizmi? Men haqiqatligimni sizga isbotlash ketaman. Lekin ko'pchilik oldida bo'lsa, haqligimni isbotlayman. Isbotlashga harakat qilaman. Farzandlardan nechta endi? 3 nafar farzandim bor. Shu katta farzandim o'g'il Jahongir ismi. 7 sinfda o'qiydi hozir. Endi tibbiyot xodimlari baribir farzand ko'rishda o'rtasida masofa bo'lish kerak degandek, 5 yosh hammasining farqi bor. Farzand tarbiyasida kim ko'pincha mas'uliyatni o'z bo'yniga olgan oilalarda? Endi yoshligimizda ko'p ko'chada yurib, o'zimizni ustimizda ishlab, asosan pul topishda endi, ro'zg'orni shu butqiladi endi. Yotmaysiz-ku uyda. Shu nuqtai nazardan ertalab ketib, kechqurun 12 birda kelgan vaqtlarimiz asosan ko'p bo'lar. Mana yosh farzand, ular voyaga yetguncha mana endi qay vaqtlar belgilandi. Ilgargidek yuraveramiz. Shunda turmush o'rtog'im xuddi shunda ishga ketadi. Farzand tarbiyasi. Endi rahmatli otam bilan endi biz qishloq Shivada ina deymiz, onam roli juda katta hozir. Biz hozir men ishdaman hozir. Yana bir 3 soatdan keyin ketaman. Hozir o'g'lim kelgan maktabdan. Uni choyi bor, turmush o'rtog'im ishda. Uni keyin darsi bor, kiyimini almashtirish degan tushunchalar bor. Mana shu narsalar hammasi hozir shu kecha kunduzda inam shug'ullanadi. Kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Styuardessa. Styuardessa? Nima kasb styuardessalik? Samolyotda uchadigan qizlar. Qattan u kasb orzu qilib qoldingiz? O'zim samolyotda uchishni orzu qilaman shuning uchun. Kinoda ko'rib qo'yganmisiz? Yo'q. Ha, ko'rsuvdami faqat? Dadam aytgan uchun qiziqib qolganman. Ha, styuardessa bo'lasiz siz? Styuardessa bo'lish uchun nechta til bilish kerak? Kamida 3ta yoki 4ta. Qaysi tillarni? Ingliz tili, nemis tili, rus tili, o'zbek tili. Siz qanaqa tillar bilasiz? Rus tilini o'rganayapman, tugatib bilyapman. Bugun mening 5-10 so'mli davlatim bor. Qo'ldan davlat ketganda ham do'stimmisan? Ana endi maktabni tamomlash arafasida turgan paxtachilik yoshlardan biri bilan gaplashib ko'rsam, uning fikrlariga quloq tutish barobarida ehtimol siz ham o'z ukangiz, o'g'lingiz, yaqiningizga xos qiziqishlarni bilib olarsiz. Qanaqa o'quvchilar sirasiga kirasiz? O'qituvchilar sizdan rozimi, sizdan minnatdormi yoki muammolar uyg'otib turasizmi? Muammosiz. Minnatdor. Sport qiziqtiradi. Ha. Kurashga ham borganman. Erkin kurashga ham borganman. Uchala qolib ketdim. Ha, keyin vaqtlar o'tib,
taqdir bilan o'zgartirdikda. Nega? Maktabda vaqtlar to'g'ri kelmay qoldi, kechga qolib ketadigan bo'lib, shundan keyin o'zgarib ketdi. O'sha kurashga kim qiziqtirgan siz? Kurashganmi? Kurashga do'stim. Borardi, shunga qo'shilib bizlar ham bordikda. Do'stingiz taqdir nima bo'ldi? Kurash bilan bog'liq. Yo'q, chala tashlab. Men qator. Endi nima qiziqtiryapti sizni ko'proq hozir? Hozirda endi shu o'qishga kirib, niyatlar endi oldinga suramiz. Qayerga o'qishga kirmoqchisiz? Nimaga tayyorgarlik ko'ryapsiz? Matematika, fizika bo'yicha Toshkent axborot texnologiyalariga. Shu injenerikaga topshiramiz niyatda. Uyda ham hafsala qilib shug'ullanasizmi yoki repetitorga bordim, shu bilan bo'ldi. Unaqa bo'lsa sezilmaydi umuman natijalar. Nechta o'zi farzandsiz? 3 tamiz. 2 ta o'g'il, 1 ta qiz. Siz nechinchisiz? Eng kattasiman. Katta o'g'il ekansiz. Demak, siz yaxshi boshlab bersiz, qolganlar ham sizga ergashadi. Buni ham ota-onangiz aytsa kerak. Ha, shunday. To'g'rimi? Mana shu hududdagi yoshlar, sizni tengqurlaringiz, mayli, maktabdan keyinmi, qaysidir oralig'ida bo'sh qolsa, nima bilan o'zini zeriktirmaslikka harakat qiladi? Nima bilan mashg'ul bo'lasizlar? Ko'proq o'tirib gaplashasizlar, telefondagi videolar tomosha qilasizlar, nima qiziqtiradi ko'proq? Stadionda futbol bo'ladi. Futbol. Yana shu do'stlar bilan ko'ringlashlar bo'ladi. Kechki sayrlarmi? Cho'zilib ketmaydimi? Yo'q. Ya, cho'zilgani qancha? Cho'zilsa qancha? 1-2 soatlar bo'ladi. 1-2 soatlar. Uyga kirish necha bo'lishi kerak? Shu 10 lagacha bo'ladi. Ha, bo'lishi kerak. Unda oshig'i ota-ona tomonidan taqiqlangan, to'g'rimi? Nechida uyquga yotasiz? Nimaki nechida uxlashga odatlangansiz yoki 10-11da? 10-11da uxlashingiz kerak. Telefonchi. Hayotingizda ahamiyati qanaqa telefonni? Yo'q, hozirda man yo'q sen bula. Aniqmi? Aniq. Nima gapdaqa? Qaradim, ko'p vaqt olib qo'yganda keyin astagina chetlashtirdikda. Qanaqa yo'lni qilyapsiz? Telefondan sal uzoqroq bo'lishni yo'li qanaqa? Ishlatmayapman, tamom. Ha, ishlatmayapsiz. O'chirib qo'yasizmi? Yo'q, bo'ladi. Uyda tashlaysiz. Ko'chaga yumush bilan chiqsangiz, kerak. Repetitorga borsangiz, demak, iloj bo'lsa telefonni ishlatmayapsiz. Ha, shunday. Sinfdoshlar bilan munosabatlar qanaqa? Hammasi bilan zo'r. To'g'risini ayta olasizmi? Sinfdoshlaringiz orasidami yoki shu maktabdami? Ko'yningizni jizillatgan qiz bormi, yo'qmi? Yoki boshqa joydami? Yo'q. Yo'q, hali yo'q, hali boshidan kechirmadim. Qanaqa? Siz romantikmisiz umuman olganda? Yo'q, romantik emassiz, realistsiz, siz. Aniq maqsad bor va ana shunga qarab harakat qilasiz, to'g'rimi? Chalg'ituvchilarda bu. Odatda otalarimiz sal boshqacha muomala qilsa, bobolarimiz bizni ham rag'batlantiradi, ham qaysi tajribasi kattaligi uchun cheklab ham qo'yadi, chegara qo'yadi. Nimaga amal qilgin yoki nimani qilmagin degan gapni aytadi bobo. Bobom ko'pincha yaxshi o'qish kerak deydi. Unaqa shu sevgi deganlaringizga umuman berilmaslik kerak deydi. Keyin soxta do'stlardan chekinish kerakligini aytadi. Siz soxta do'st degan narsani bilasizmi, tushunasizmi? Sinovda o'tmagan do'stlar bo'ldim. Ko'p, ha, unaqa. Masalan, qanaqa vaziyat bo'ldiki siz ana shu og'ir paytlar, kerak bo'lgan paytlar bo'lmay qoladi. Keyingi muomala qanaqa bo'lyapti, munosabat? Yana shu salom alaykum bo'ladi, unaqa jonim o'zi. Yaqin bo'ldi. Qo'shiq aytishni bilasizmi, qaysi qo'shiqchilarga qiziqasiz? Dilnoz bilan Jasmin. Qaysi qo'shig'ini bilasiz, ikkalasidan bittasini aytib beringchi. Bironta qo'shig'ini. Dilnoz. Xo'p, qanaqa qo'shiq? O'z nafasim o'zimga bo'ysunmasa, yuragim man aytgandek urmasa, nolam go'zal qalbingga yetmasa, yana nima deyay? Kechagi erta bilan ishim yo'q, mana sendan boshqa tashvishim yo'q. Jonimdan urgan shu diydoringga aytgin qanday yetay? Mandan saharlar bizor, oqshomu tunlar charchadim bizor. Yozu bahorda sensiz nagullar. O'zim raqs. Alamlarim dor-dor, yurak senga sor-sor. Ko'p qiynading jonim, senga ehtiyojim bor. Gusey mana hozir kenglikda, suvni bo'yida turibsiz. Nima xayolimga keldi?
so'ragim keldi hozir sizdan o'zi anchadan beri so'ramoqchi edim. Endi televideniya ishiga qiziqadiganlar albatta show biznes, san'at, taniqli insonlar bilan bog'liq loyihalarga qiziqsadi, chiqish va tezroq tanilish haqida. Lekin siz mana men bilan birgalikda yuribsiz. Qishloqma qishloq. Shu ish boshlaganingizdan beri shu vaqt oralig'ida tanlovingizni mustahkamlab yubordingizmi? Rostdan ham siz tezroq tanilish xohlaysizmi yoki mana shu sohani ikkinchi kirinib shu yo'l bilan o'rganish qiziqroq bo'layaptimi? Faqat to'g'risini ayting. Oybek tezroq tanilishku juda oson deb o'ylab qolaman hozirgi paytda, chunki internetga hozir nimadir ahmoqgarchilik video olib ham tanilib ketayotgan odamlar bor. Lekin sohani o'rganib, nimandir o'rganib tanilgan menimcha yaxshi. Birinchi o'rganish kerak, keyin o'zi keladi. Siz aytgan gapingiz bor, tayyor bo'lsangiz o'zi xudoyim o'zi yo'llaringiz ochib tashlaydi dedingiz-ku. Siz ham hamma qatori mashg'ullar bilan bog'liq ko'rsatuvlarda ishlash xohlaysizmi? Yo'q. Boshida shunaqa ishlashni xohlaganman, boshida. Keyin o'sha aylanib keyin qaytib keldim, yana bir aylanib keldim. O'sha vaqtda o'sha yaxshilikka bo'lgan ekan, tushunishni boshladim. Nega siz yoningizda yurishimni tushunishni boshlaganman sababini. Chunki chiqib turib mashhurlar bilan intervyu qilish o'zi ham oson emas. Men oson ko'rinadi, lekin savol berish san'ati bor. Gapidan bir kerakli bir ilmoqqa ilg'ab olish kerak. O'sha narsalarni o'rganib yuribman sizdan. Baribir intervyu degan narsa oson emas ekan. Chekidan osondek ko'rinadi. Agarda hozir misol uchun bir ko'rsatuvga, boshqa ko'rsatuvga chaqirib qolishi, bir intervyu qilsa, qo'limdan kelgancha qila olaman. Lekin agar avval boshida agar shu imkoniyatni berib kattaroq bir sahnaga, kattaroq bir mashhur odam bilan ishlash imkoniyatini berib qo'yishganda, intervyu qilishganda menimcha dovdirab qolgan bo'lardim. Fikrim, birinchi o'rganish kerak, maktab qilish kerak, keyin kattaroq bir loyihaga qadam tashab, o'sha yerga qo'l urib ko'rish kerak. Birinchi o'rganish kerak. Dunyoda shunaqa odamlar borki, ular har qanaqangi mashhur odamdan ko'ra qiziqroq bo'lishi mumkin. Va o'ziga xos ham bo'lishi mumkin. Lekin eng muhimi ular shukr qilishni biladi, ular yashashni biladi. Biz bu yerda sayohat qilmaymiz, odamlar bilan ko'rishamiz. Odatda ko'pchilik bizni sayohat deb tushunishi mumkin. To'g'ri, menga ham shunaqa. Nimagadir shunaqa deb. Yo'q, bu sayohat emas. Biz odamlar bilan uchrashamiz, odamlar bilan gaplashamiz. Biz odamlar haqida gapiramiz, oddiy odamlar haqida gapiramiz. Muhimi shu. Bunaqa kichkina chekinish ko'rsatuvimiz birinchi sonida bo'lgan ekan. Oradan yil o'tib mana vaqt o'tib, bugunga nasib qildi. Esingizda borligi uchun rahmat. Borgan manzilimizda maktabga yoki o'qituvchi yoki o'quvchida biz o'zimizni esdaligimizni qoldirishga harakat qilamiz. Bu kitob har doimgidek. Mana shu kitobni qadrdon ko'rsatuvimiz nomidan sizga o'sha kitob kutubxonangizga topshirishga ahdli niyat qildik. Mana shu narsani sovg'ani qabul qilasiz. Rahmat, rahmat. Kutayapti faizli manzillar. Dasturxoni ochiqdir har on. Mezbonlari e'zozni bilar. Ular senga, menga qadrdon. Xo'p, rahmat. Yaxshi bo'linglar, biz yana ko'rishamiz sizlar bilan. Faizli manzillar. Dasturxoni ochiqdir har on.